Ben bir mazasına 5 ton beraman. Mazasına 5 ton. He? Bir mazasına sal 5 ton shunga beraman. Gurvak nechadan? Nechadan dedingiz gurvak? Gurvakni 6 beraman. 6. Hava. Sariqovlarni? Sarg'ovlar 4 million, 4,5 million. Endirxonlar 2,5 million. Kilog'i axir. Hava kilog'a. Mazasına garantiya 5 5 mazası, bir mazasida to'la 5 ton podarkasi bor. O, yine. Kelaveringlar o'rtoqlar. Qoladi, Mazasi chiqsa, qoladi. Qo'y ham qo'yadigan ham yeyadigan hozir. 2,5, 6 gurvak, anavlar 6 ming, 4 ming, 4,5 ming. 4, 4,5 dan. Sarg'ovlar 4 ming. Kadir anchadan bo'pti bu? Kediler 2800. 2800. Balığa verin bir yana kesin. 2800 dan bu. Necha bo'pti bu qovunlar? Aka qovunlar necha bo'ldi? Sunnatda 2000 so'm. Qishga turadiganmi bu? Ular 5000 so'mdan donasi bor. Dona donag'ami? 2,5. Donag'a 5000 so'm. Tamam, kilosi 2,5 dan. Kattaroqlari kilog'ami? Donag'a bo'lmaymi bular? Necha so'mdan bo'ladi? 8000 dan? Bütün özel kışa asadı. İşte sen satalım. 3000 so'mdan ekan, ha? Ari qovunlar nechadan ekan? Bu sarilarimiz, aka? Bular nechadan? Bular 3000. Hozir aziytigan o'xshaydi. Ana ortada pul 2'de 8 kilo kaldı. Mana o'rtoqlar. So'm. Buncha so'm bu? Bular 2000'den kilosu. No tarbiyadami edi bu? Nobet nobet atrof edimi? Ha, gulobi? 2000, 2000. Buncha so'm buni kilosi? 2000. Kilosi 2000 dan. Yig'im 1500. Bıçak var mı? Nechadan bo'ldi buni kilosi? 2,5. Katta katta ekan yana. Tarvuzlarning? Qishqi tarvuz emas o'xshaydi, ha? Bor ekan hali, ha, yozg'i. 2,5 dan kilosi. Qachon? Tarvuzlar yana. 2,5 dan. 1800 so'm ekan qishqi tarvuzlar. Dona qancha so'm bu? Kilog'ami? Kilog'a 2000 so'm og'a. Kilog'a 2000, Bular 2,5 kilo. bular 2,5. Qovun, yangi bozor tarvuzi. Donaga berilmaymi? Yo'q, dona berilmaydi. Kilosu 2,5 var. 2,5. 20 bin so'm, 20.820 so'm beraver. Kino beradi. Qovun. Yine bu maşini koy. 7-8 olmasam dedim ama şekerden alıveremem, alıp giderim. 2000 so'm o'xshaydi, ha? Mazalimi ekan? Sanmaysiz. Yana o'rtoqlar, qovun. 2000 so'm kilosi. Kilosu 2,5 3 dedi. Ben balta alamayınca. Bu zaman alın. O'rtoqlar bir baliq bozordan ko'rib o'tamiz. O bilan baliq tushibdi. Ammo ekan. Qancha bo'ldi bular? 25. 25. 1 kilodan batli chiqarang. 1 kilodan batli chiqar. 2 kilo 25 mingdan inedan mol. 35 mi? Sanchiqida olgan ekan mana 35 dan. Xitoy kilancha so'm ekan? 45. 25 ming so'm oq baliq, sazalla 40 ming so'm. Oh. Nechadan bo'ldi bu qarplaringiz? 13 ming so'm. 13. Necha bo'pti bu baliqlar? Necha bu? 20 ming so'm. Baliq 20 ming so'm. Necha so'm ekan piyoz tirila? Piyoz tirila necha so'm ekan? Piyoz 35 alar. 35. Bularingiz ne? O 27'den 27. O 20 sanmakim bor, yaxshimi? 27. Baliq arzon baliqlar.